Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Ustixon tumanidagi archalar, Ustixon tumani hokimligini, hokimlik binosini ichki kirish joyidagi mana bu archalarni ko'rib turibsiz, juda ham chiroyli va ko'rkam bo'lib o'smoqda. Mana archalarni men unchalik yoqtirmayman. Sababi juda ko'p soya salqin beruvchi bizga daraxtlar o'stirishimiz kerak. Buni salqinligi oz bo'lgani uchun, tepadan soya beruvchisi oz bo'lgani uchun unchalik yoqtirmayman. Lekin mana shu archalarni ko'rganimda o'zim xijolat bo'laman, yoqtirmayman degan so'zni ishlatganim uchun. Archa to'g'ri salqin tog' joylarda o'sadigan daraxt bo'lgani uchun unga juda ko'p suv kerak bo'ladi. Bizga qurilish materiali sifatida O'zbekistonga hamda tepadan soya berish beruvchi daraxtlarni juda ko'p yetishtirishimiz kerak. Lekin mana shu archalarni men mana shu yerga kirib kelishimda xijolat bo'laman. Xijolat, har kuni xijolat bo'laman. Chunki bular juda chiroyli va barvasta bo'lib o'sib kelyapti. Mana juda ham mana shu bog'bonlarimiz juda yaxshi ishlab kelyapti necha yillardan beri. Mana hozir juda ham ko'rkam mana Ustixonni archalarini menimcha hech kim targ'ib qilmaydi. Lekin targ'ib qilishimiz kerak. Mana hozir qarang, bir chiroyli ko'rkam mana shu yerda oldidagi daraxtlar. Biz hozir juda ham ko'p daraxtlar ekishimiz kerak. Davlatimiz siyosati ham xuddi shunday. Lekin bizni Ustixon tumani hokimligini mana shu binosini oldidagi bog'da mana shu archa daraxtlari juda ham ko'rkam bo'lib o'sib kelganini negadir hech kim tilga olmaydi. Men mana shuning uchun mana shu archalarni suratga, videoga olyapman. Bu qanaqadir daraxtlar ham qandaydir samimiylik bor joyda ko'proq tezroq o'sadi deydi. Balki to'g'ridir, balki noto'g'ridir. Aslida samimiy bo'lib turib, unga ishlov bermasangiz ham bo'lmaydi. Bu mehnat ham bir tarafdan mehnatning nimasi, hosil sifatida mana shunday yam yashil bo'lib turibdi. Ertaga bizga hali yoz issiqlari oldinda mana shu paytida mana shunday daraxtlarni atrofiga o'zimizni urushimizni tasavvur qilyapman. Juda ham bir fayzli joy sifatida ko'pincha sanatoriyalar, dam olish maskanlariga mana shunday archalar ekiladi. Bu yerda dam olgan odam ko'proq nafas olish jarayonlari faollashadi, chiroyli nafas oladi. Masalan, kislorod ulab qo'yadi-ku. Doktorxona nima kasalxonalarda xuddi shunga o'xshab mana shu yerda ham atrofda 5 minut, 5 daqiqa, 10 daqiqa, 1 soat, 2 soat tursa ham odamni tanasiga yaxshi kislorod kelib chiqadi. Mana bu yerdagi daraxtlar ham, uni yonidagi daraxtlar ham barvasta. Men xuddi mana shularni nazarda tutib ko'pincha aytamanki, bularni soyalari ham soya berish darajasi ham juda ham quyuq va chiroyli. Mana qarang. Bu yerda bir qancha daraxtlar bor. Hozir bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta. Beshtami, balki o'ntadir, bilmadim. Juda chiroyli, savlatli daraxtlar bor. Buni nomini bilmayman, qayrag'ochmi? Gullari ham bahorda mana qanday chiroyli bo'lib turibdi. Mana hozir daraxtni ham ko'rsataman. Bizda mana shunday daraxtlar ko'p ekilishi kerak. Ko'pincha biz qurilish sifatida ishlatamiz. Chinorni yomonlashyapti, kasalliklar keltirib chiqaradi deyapti. Bir to'g'rimi, noto'g'rimi bilmayman. Uni o'zini mutaxassislar yaxshiroq biladi. Bizga ko'proq mana shunday daraxtlar tavsiya qilsa yaxshiroq bo'ladi. Ko'pincha ko'ramizki, ommaviy daraxtlar ekish mavsumida archalarni ko'proq targ'ib qiladi. Lekin men aytmoqchimanki, bizga O'zbekiston sharoitida
mana yulkalarda yurganimizda mana shunday soya beruvchi, juda quyuq soya beruvchi, go'zalligi ham nihoyatda chiroyli. Qay shoxshabbasini olaman desiz ham, ko'p shoxlar tarvaqaylab ketgan, qarang. Mana shoxlardan ham foydalanib bitta ro'zg'orni qishdan chiqarishga yaraydi, hattoki. Daraxtni o'zini kesmasdan turib. Aslida bu manzara juda chiroyli. Manzarani kesishni o'zi uvol. Buni tagida yonida o'tsangiz shunaqa huzur qilasiz. Agar tasavvur qiling, yo'llarda mana shunday trotuarlarda mana shunday go'zallik bo'lsa, qanchalar mazza qiladi odam. Yozni issiqlar hal oldinda, bugun sal havo salqin. Bugun Qozog'istondan kirib kelgan salqin O'zbekistonning janubiy hududlari bo'lmuş bizning Ishtixon tumanimizda ham ma'lum ma'noda sovuqligi bor. Mana meni hozir ko'rasiz. Men ham ustimga qalinroq kiyib olganman. Mana. Mana men ham hozir qalinroq kiyinib olganman. Biz hozir Samarqandga yo'l olamiz. Hozir qizlar bilan birgalikda qaysidir tadbirga qatnashamiz. Hozircha sir bu narsa, aytmay qo'ya qoling. Xullas, bugungi daraxtlar mavzusi, mana shu daraxtlarni qancha suratga olsangiz ham chiroyli, atrofida tursangiz ham chiroyli. Juda ham mazza qilib turibdi mana bizning Ishtixon tumani hokimligimizning binosi ustida bayroqlari xilib turibdi, juda chiroyli bo'lib, nafis bo'lib turibdi. Sog' bo'ling, omon bo'ling.